Assalomu alaykum, hurmatli haydovchilar. Mana bizni nomimiz Baraka qismi tayyor. Xolos, mana lakadobkamiz, tayyorgarlikni ham qo'yib bu yerda. Bu yerda zinamiz, mana kobrasi bor, quloq chatkamiz. Hop, o'zi nomimiz To'ytepadagi Kim Quvadagi mahalladamiz. Zinamiz bilan tanishtirib o'tamiz. Zinamiz balandligi 3 metr, 17 ga 28 dan tushgan. Eni 1.5. Chatkamimiz 1.70 ga 1.5. Kimga shunaqa joyda zinamiz mana tashqaridan tushishdagi zinali mana armaturlarimiz 11 ga 15 dan bo'lgan. Tashqaridan